Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz YouTube ishqibozlari, qo'chqor ishqibozi, sog'liq ishqibozi. Farg'ona viloyati Tashloq tumanidan Oxinjon ukaxonimizni xonadonlardamiz. Xorbek Oxinjon. Qalay charchamayapsizmi uka? Bu noyoblari qayerdan keldi bu qo'chqorlar? Yazavonniki. Bular nechta bular? Necha oylik endi? 3 oy 3 yarim oylik qo'y. Qo'ylar chiroyli, yaxshi qo'ydi bolalar ekan ha. Katta qo'ylar bolalar. Jami nechta bular? 9 dona. Mana 9 dona. Bitta qo'ri ekanda. Voy, bittasi yo'talyapti. Qanaqa bular yeb ichishi? Shanchli mi? 10 kun sinov olaverar. Bir hafta 10 kungacha sinov olaverar ekansizlar. Bitta Edilbay, 8ta usorisi. Qo'ylar chiroyli, xudo xolasa. Qo'ylar bellari ham baquvvat ekan. Nimalar olgan ular? Sifati. 9 ova bitta joyga ketishga nech bilan berasiz? 9 ova bir joyga 19 dan beramiz. 1 million 900 mingdan. Sizlar tushib berasiz? Kelishamiz, aka. Kelishib, 30 dan beramiz. 30 dan berasiz. Dastlabkalar bor-a? Dastlabkaga vodiy bo'ladi. Vodiy bo'yicha Toshkentga yaqin beraverasiz. Kelishamiz. Toshkent, Samarqand. Ha, xudo xolasa endi bundan ba'zi gazlar ochilib qoladi. Ko'zlar haqiqatda. Hamma yo'q kelishgandim. Haqiqatda rasa boqiyon ko'zlarga. Bir qo'ri ekan azizlar. Olinglar bir maza qilib boqasizlar. Xudo xolasa qurbonlikqa ham tayyor bo'lsa kerak bular. Ha, tayyor bo'lar bular. Rosa yoshiga yetadi. Rosa ettakki qo'zlar ekan. Bular ham tuntakin ekan. Qo'ylar qulog'i ham butunmi? Hammasini qulog'i. Ha, rosa mana ehson bob qo'ylar ekan-da. Sifati ham joyida. Uni 200 dan qiymaydi bu qo'ylar, ehson qilgan. Ilohim olib boqinglar. Baraka topinglar. Alloh rozi bo'lsin. Like bosib, obuna o'p qo'yasizlar. Inshaalloh, yaxshilikda ko'rishguncha. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar.